Assalomu alaykum, kanalimizga obuna bo'ling. Bugungi videoda sizlar bilan PUBG Mobile'da qanday qilib sizlarda pik bo'layapti, lekin o'rtoqlaring urib qo'yapti. Buni ko'rib chiqamiz. Oldin birinchi bo'lib PUBG Mobile nastroykani ko'rib chiqamiz. Boshqaruv bo'liga kiramizda nishonga olish rejimini ushlab turishga qo'yasizlar. Osonroq bo'ladi, lekin o'tish kerak. Bo'ldi, yo'qotish kerak. Nishonga olishda ushlab turish qiyla bo'ldi. Bu pritsel detyapti-da. Keyin mana poylashni yoqasizlarda, poylashni ham ushlab turib qiyla. Chunki osonroq bo'ladi, o'rganish kerak. Mana nishon va effektlarga kirasizlarda hammasini qizil qilib chiqasizlar. Endi bu yerda hozir bulardan qaysi birida o'ynayman? Men bunda o'ynayman, bu yaxshi. Nastroykani qilgandan keyin poligonga kirasizlar, endi har kuni bir 15 minut, 10 minutcha trenirovka qilsalaring ham yetadi bu. Unchalik ko'p kerak emas. Agar astaydil qilaman desalaring qiylar. Pikda olish ham qiyin. Keyin birinchi bo'p. Hozir akalar kirib olsin bu. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar akalar, mana. Hozir sizlarga turinolda yo'q bo'ladi. Qana videolar chiqaray yana. PUBG Mobile'da zalit ko'tarishmi? Mana sizlar kelyapsizlar, masalan, pikda bunday qilasizlar-da sizlar. Men bosib turasizlar. Sizlar. Bunaqa bo'lmaydi-da, bu urib ketib bo'lasizlar ikki. Ammo odam bo'lsa, tasavvur qilsalaring qat qiladi. Bu yuradi odam. Pik qanday qilyapsizlar qaranglar. O'tirishda bossalaringiz odam kam ko'rinadi-da. Priselda olsalaringiz ham kam ko'rinadi. Har kuni mana shu yerda 15 minut, 10 minut mana shu yerda trenirovka qilish kerak-da. Buni meniki endi oldi, kelib turib, keyin kiloslar ham Ashitda trenirovka qilish kerak. Eng yaxshi yo'li arena o'ynash kerak yo'q-da. To'g'risini aytsam bitta gap bilan. Chunki nima bo'ladi? Nima o'zgarar arena o'ynasalaring, sizlarga chiqib pik qilib bermaydi. Bu yerda trenirovka qilganlaringda foydasi bo'ladi ancha. Bu yerda yuradi-yu, ularda keyin mettam chunki bu hali odam bexosdan yeb keyin mashaga kelib turib kesik ko'proq ishlash kerak. Trenirovkaga mehnat ketadi-dan. Ancha mehnat ketadi-da akalar. Ancha ham. Trenirovkani qilish kerak, trenirovka. Ba'zida aytadi aka, meni pik o'xshamayapti, juda siz qanday urib qo'yapsiz deb. Sizlar bitta poylab turasizlar. Masalan, men pik bo'lsa, mashinada turasizlar. Devorda orqasiga bitta o'q otsalaring ham kallasiga otishga harakat qilish kerak-da pikda. Urug'ni kattaroq berib turib ketish kerak-da. Bitta gap bilan. Ya'ni konteynerlar orqasida borib qolganlaringni mana tepalarda otishib qolasizlar bir xil payt. Trenirovka qilish kerak. Men bitta turib, bitta chap tomonga piklab. Eng yaxshi yo'l bu trenirovka kuchayish. Bir kuniga bir boshqa crossfire mansiga, keyin Volkarta bor, bir 406 da bir o'ynaydigan. Ana shuni ham o'ynab ko'ring.
Von karta topinglar, birga bir close fight, hamma narsa pik mana. Asosan pikdan kuchaytirib olinglar. Uzoqdan otib chekkan bo'lib ketyapti hamma piklar bos. Mana keyin akalar aytayapti bir xillar pikdan tashqari narsalarga bitta narsani o'rgatib ketaman. Joystickni qanday boshqarish kerak? Mana bu joystick mana. Joystick masalan sizlarda hozir ancha osonroq kelgan. Men o'zim 200 dan oshiqdim, 139 o'lchami. 160 ga qo'yib olinglar. 160 eng zo'ri, normalnisida. Yaxshirog'i 160. Eng yaxshi 160. 160 ta mana qaranglar. Joystickni boshqarishiga. Sizlarda qo'lim ko'rinmaydi, hozir qo'lim mana shu personajning yonigacha borish kerak baqa yurganda, personaj yoniga. Bu sumkaning yonigacha borish kerak narigi qo'l. Mana shunaqada endi bu joystickni boshqarishda ham hid tegmaydi, to'g'rimi? U zalut pasaytirishda ham hid katta tegadi-yu. O'zlaringga bog'liqda boshqarish. Hid urolsalaring chotki bo'ladi atak. Keyin manaqda ham otish maydonida ham trenirovka qilib turinglar. Opitlaring oshadi. Keyin har bir kunda 1 soat trenirovka qilsalaring ham bu realni o'yin boshqa bo'ladi. Nashitda trenirovka qilish kerak mana. Mana piklab turib, buni mana taxtalarda yurib reaksiya mashig'i bor chetdagi qo'yish kerak uni ham. Mekka kelib trenirovka qilinglar ko'proq. Mana shu poligon eng zo'rida. Poligondan eng zo'ri yo'q. Trenirovka qilib o'zlaringni ustularingda ishlash kerak-da. Xo'p, keyin mana bu reaksiyani oshiringlar, reaksiya. Bexosdan chiqib qoladi bir xil payt. Mana shu reaksiya 2-darajaga qo'yib olasizlar, o'zlaringga bog'liq. Sekin-sekin ko'tarib ketsalar ham bo'laveradi boshiga. Reaksiya emas ekan. Adashtirib oldim. Mashinaga bir reaksiya emas, 2-darajani farqi yo'q. 2-ga qo'ysalaring normal, o'rtalar beradi. Shunday gap akalar. Agar pikda zo'r bo'lmoqchi bo'lsalaring, pikning ustida qattiq ishlanglar. Kelganda hamma narsaga ishlash kerak-da, bitta pik bilan qolib ketadi. Ko'pinchalik hamma aytadi, pikda zo'r bo'lsam bo'ldi, men o'lib ketaman, devor orqasidan u bu deydi. Ancha-muncha pik olib chiqib beradi, lekin close fight pik kuchaytirish kerak. Uzoqdan adachalarni kerak. Chusvitilnis kimga bo'lsa, Abonline degan Telegram kanal bor, o'shanga obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Chusvitilnis hamma narsani tashab boradi. Upravleniya, keyin akalar bu 4 qo'l, 3 qo'l, metta ot ekkan turish yo'qotish kerak-da akalar. 5 barmoqqa o'tinglar, bo'ldi, tamom. Shunaqangi o'yininglar o'zgarib ketadi bittada. O'zlaring tushunmay qolasizlar. Chunki 5 barmoq tezda pikka akalar mana qaranglar, bu yerda o'tirish, bu yerda pik, bu yerda otish bo'lsa mana qaranglar mana. Bu yerda tasarruf qiling, bu yerda otish. O'tirish pastda mana, mashina o'rnida o'tirish turibdi. 4 barmoq bo'lsa, o'tirib turib piklagancha bizni qoqib ketib bo'ladi-da. 5 barmoqqa o'tish kerak. 5 barmoq bo'lmaydi. 5 barmoq bo'ladi. 4 barmoq, 3 barmoqlar bo'lmaydi o'zi. Tamom. 6 barmoq ham bo'laversa kerak. Ja unchalik kerak emas. 5 barmoq yaxshi. Eng yaxshi 5 barmoq. O'tib, men boshiga qiynalganman. Hamma qiynaladi. 5 barmoqqa o'tish kerak, bo'ldi, tugatish kerak. 5 barmoq eng yaxshi nastroykada 5 barmoq akalar. Sizlarga maslahatim shu.
Bugungi video shundan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar akalar. Sog' bo'lasizlar. Xayr.